O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati tomonidan mana bizga belgilangan mahalliy kengashlar bilan birgalikda deputatlarning mana ish jarayonlari, ularda olib boriladigan ijobiy ishlarga yondashuv mana Senatimiz tomonidan belgilab berildi. Hozirgi paytda mana viloyatlarga o'sha mahalliy kengash deputatlari bilan tajriba almashish ishlari boshlanib ketdi. Mana biz ham Navoiy viloyatidan Senat topshirig'iga binoan men senator sifatida o'zimizning jamoamiz bilan mahalliy kengash deputatlarimiz, ya'ni viloyat kengash deputatlari, tuman shahar kengash deputatlari birgalikda Qashqadaryo viloyatiga tashrif buyurdik. Mana biz 2 kundan buyon shu Qashqadaryo viloyatidagi mana tumanlarda bo'lyapmiz. Bu yerdagi mahalliy kengashlarning kotibiyat mudirlarining ularda olib borayotgan ishlari bilan, kengash raisining ishlari bilan tanishdik. Ishlar juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan.